Şiiriyet Abdurrahim Karakoç'tan özleştirme. Taft Sümbül saçlaringa telbe könglümni, Çigal bağlap yeçalmadım mehriban. Ayrılıktan ağır deme ölümni, Ülsem öldüm keçalmadım mehriban. Yar dip yazsam kalamım ah demakta, Düşman ezilmoqda, do'st sinalmoqda. Hattoki sham titrab sovuq yemoqda. Qalb taftini yozolmadim, mehribon. Ey mahbubi, xalqdan vafo izlama. Darding o'zi darmon, davo izlama. Topmoq umiding bor, ammo izlama. Ishqqa hudud topolmadim, mehribon. Bekor emas bulbul sevgisi gulga. Chiqdim qaytishi yo'q eng qiyin yo'lga. Rizoka matlubi kifoya qulga. Toshga ursam ezolmadim mehribon. Ta'rifga sig'madi qalbimning g'ami. Boshdan o'tgan tuyar bu dard alami. Jigal qilgan axir qadar qalami. Yechilmadi, yecholmadim mehribon. Yechilmadi, yecholmadim mehribon.